эфирде Азиядагы адвентистлердин радиосу. Ассалому алейкум, радио тыңдоочумуз, дастурубузга хуш келипсиз ва бизни тыңдаётганыңызга сиздан жуда ҳам миннатдормиз. Бүгүнкү биздин дастурубузнун номи Соглук дақиқаси деп аталады ва биз сизларга бу дастурда меваларнын пайдасы ҳақида сөзлөп бермокчумуз. Яъни, унинг таркиби, унинг тарихини ва пайдали хусусиятлари ҳақида. Азиз достлар, меваны истимол қилиш керек экан ва биз бошладик. Кеттик. Соглук дақиқаси, соглукнын калити, қизиқарли маълумотлар, фактлар. Har kuni siz uchun foydali maslahatlar. Sog'liq daqiqasi rubrikasi. Assalomu alaykum aziz radio tinglovchilar, dasturimizga xush kelibsiz. Biz sizlarni sog'liq dasturida xush vaqt bo'ling deb aytamiz. Aziz do'stlar, aytingchi, qanday qilib har xil jismoniy mashqlar uchun odatiy modaga mos keladi. Ya'ni siz jismoniy mashqlar bilan shug'ullanasizmi yoki yo'qmi? Yoki jismoniy mashqlar nimaga yordam berishini bilasizmi? Bizning dasturimiz mana shu savollaringizga javob berishga harakat qilamiz. Va o'ylaymizki, bizning dasturimizdan so'ng siz albatta turmush tarzingizni o'zgartirasiz. Formada bo'lish bolalarga emas, balki kattalar ham orasida juda bu keng tarqalgan. Albatta, bolalar maktabda forma kiyishadi. Lekin hozirgi vaqtda kattalar ham kiyadi, chunki ularning ishida yoki masalan ishlab yurgan joyida dress code desa ham bo'ladi. Keling, mana shunday formaga qanday badan, qanday jismoniy mashqlar kerakligini sizlar bilan bugun muhokama qilamiz. Xiyobonlar bo'ylab yugurish, sport yurish yoki aerobika yoki shakllantirish mashg'ulotlarida qatnashadigan odamlar qanday bo'ladi? Sog'lom turish tarzi bo'yicha ma'ruzalar keksa odamlarni o'ziga jalb qiladi va ular sog'lom bo'lishga harakat qilishar ekan yoki sog'lom ovqat yeyishga harakat qilishadi. Ammo maktabda, sport klublarida jismoniy tarbiya darslari bormi? So'nggi yillarda byudjet kamayishi bilan darslar soni va o'qituvchilarning yetishmasligi tufayli ko'plab maktablarda oldin jismoniy tarbiya degan dars bo'lardi. Hozir mana shunday muammolar kelib chiqqan sababli bu darslar albatta kamaya boshladi. Katta yoshli o'quvchilarda jismoniy tarbiya odatga mashhur emas. Bu kamdan-kam hollarda ulardan biri o'z maktablarining sport jamoalari tarkibiga kirar ekan. Bolalarda semirib ketish irsiyat tufayli emasmi? Albatta, genlar insonning konstitutsiyasi va uning vazni uchun juda muhimdir. Ammo so'nggi 50 yil ichida semirib ketgan amerikalik soni juda ham ko'payib ketdi va hattoki o'sib boryapti ekan. Yashash sharoitlarini hal qiluvchi eng bu rol dalolat beradi. Genlarning to'plami shunchalik tez o'zgara olmaydi. Bugungi hayotning sharoitlari semirishga yordam beradi. Albatta, men o'ylaymanki, siz bizning gapimizga qo'shasiz. Bir marta bolalar maktabdan uyga shoshilib, kiyimlarini almashtirishdi va darhol ko'chaga o'ynash uchun yugurishdi. Ular daraxtlarga chiqishadi, velosiped haydashdi, konkida uchishdi va yashirish va qidirish va voleybol o'ynashdi. Albatta, bu oldingi bizning yoshligimiz. Bugungi kundagi bolalar esa soatlab televizor tomosha qilishadi yoki kompyuter o'yinlarini o'ynashadi va mana shunday alfozda ularning kuni davom etadi. Va albatta bilamiz, oxir-oqibat bu bola semirib ketadi. Aytingchi, mana shunday hol bormi sizda? Agar sizda bola bor bo'lsa, demak siz mana shunday muammoga duch kelgansiz. Ayniqsa o'smirlarning taxminan 80% katta yoshgacha ortiqcha vaznga ega bo'lishar ekan. Yosh avlod orasida semirishning ko'payishi kelajakda jiddiy oqibatlarga olib keladi. Bolaning haddan tashqari to'liqligi uning hayotining keyingi davrida yurak kasalliklari, o't pufagi toshlariga olib keladi yoki hattoki
ikkinchi turdagi diabet, gipertoniya, saraton va semirib ketish holatiga ham olib keladi. Semirib ketgan bolalar ko'proq ortopedik muammolariga ham duch keladi. Bu hali hammasi emas. Ko'pincha ular psixologik va ijtimoiy muammolarga duch kelishadi. O'smirlar orasida ruhiy tushkunlik, oziq-ovqat, giyohvand moddalarni iste'mol qilish uchun ular o'z joniga qasd qilar ekan. Bu muammoni qanday qilib hal qilish kerak? Buning yechimi bo'ladimi? Bolalarda semirishning asosiy sabablari kattalardagi kabi bir xildir. O'tirishga odatlangan hayot tarzi, kun bo'yi odat bo'lib qolgan. Keyin turli xil ovqat orasida ovqatlanish, shakarsiz va alkogolsiz ichimliklar. Ya'ni men nima demoqchiman? Mana hozirgi bizning yoshlarimiz ko'pchiligi Fanta, Cola, Sprite mana shunday ichimliklarni yoqtirishadi. Hattoki shirinliklar ko'pchilik yoshlarimiz mana gamburger, shaurma, mana shunday ovqat ular iste'mol qiladi va albatta mana shu narsalar mana semirishga olib keladi. Ular umuman jismoniy tarbiya bilan shug'ullanishmaydi. Shuning uchun men sizlarga birozgina maslahat berib o'tmoqchiman. Siz bolangizga kuniga 3 marta ovqatlanishga odat qildiring. Ovqatlar orasida tishlamaydi va umuman gazlangan suv hokazo ichimliklar bo'lmasin. Oziq-ovqatning ichida don bo'lishi kerak. Dukkanli ekinlar bo'lishi kerak. Yangi sabzavotlar va mevalar bo'lishi kerak. Ular ko'p suv ichsin. Har kuni 1 yoki 2 soat faol jismoniy mashqlar yoki ochiq havoda, yaxshi toza havoda yurishsin. Televizorni tinimsiz umuman tomosha qilishmasin. Tinch o'qishsin. Uy vazifalariga vaqt ajrating. Dam olishga yetarli vaqt ajrating. Ko'pgina bolalar surunkali ravishda haddan tashqari ishlaydilar. Bolani erta uyqudan qo'yib yuboring. Keyin ertalab u sog'lom uyg'onish uchun o'z vaqtida uyg'onadi. Qiziqishini kengaytirsin. Musiqa, rasmlar, bolalar sanoati, kutubxonaga tashriflar, tabiatga oilaviy sayohatlar, ekskursiya va hokazodir aziz do'stlarim. Qarangki, bolalarni mana shunday tarzda biz turtki bo'lishimiz kerak. Aziz do'stlar, biz sizlar bilan xayrlashib qolamiz, chunki afsuski bizning dasturimizga birozgina qisqa vaqt ajratilgan, ammo siz bizni tark etmang va biz bilan qoling, chunki keyingi dasturlarimiz undan-da qiziq va foydali bo'ladi. Xayr. Sog'liq daqiqasi, sog'liqning kaliti, qiziqarli ma'lumotlar, faktlar. Har kuni siz uchun foydali maslahatlar. Sog'liq daqiqasi rubrikasi. Mana hayotda hamma narsaning yaxshi narsalar tugaydi va yakunlaydi degandek, bizning dasturimizga ham yakun keldi. O'ylaymanki, bizning dasturimiz sizga foydali bo'ldi deb. Aziz radio tinglovchimiz, va siz o'zingiz uchun kerakli xulosalar, kerakli maslahatlar olib oldingiz. Aziz radio tinglovchimiz, biz bilan qoling va keyingi dasturlarimiz albatta undan-da qiziqroq bo'ladi. Mana shu alfozda sizlar bilan xayrlashib qolaman. Эфирда Азиядагы адвентистлардын радиосу. Ассалому алейкум, азиз радио тыңдоочулар, дастурубузга хуш келипсиз. Ва сизларны бүгүн биз мунасабатлар хакында сизлар менен сөхбөт курмокчубуз. Яны эки севишкенлер туурусунда жана эр-хатындын ортосунда болгон мунасабатлар хакында. Masalan, yigit qizni qanday sevish kerak? Er xotinini qanday sevish kerak? Xotin erini qanday sevish kerak? Qanday munosabatda bo'lish kerak ular bir-biriga? Mana shunday haqida bizning mavzuyimiz. Har kuni har xil kasbdagi odamlar bilan sirlashish va bo'lishish. Sevgi, rashq, munosabat. Bularni hammasi Dil izhori rubrikasida.
Assalomu alaykum aziz radio tinglovchilar, dasturimizga xush kelibsiz va biz sizlarga xush vaqt bo'ling deb aytamiz. Aziz do'stlar, er va xotin nikohdan nimani kutishadi degan savol bor. Yoki baxtli turmush qurishning imkoniyatlari bormi? Nega nikohlar barbod bo'ladi? Nikohga jiddiy tayyorgarlik ko'rish kerakmi degan savollar keladi. Albatta, mana shu savollarga bugungi dasturimizda javob berishga harakat qilamiz. Albatta, oila bu juda muqaddas. Oila va nikoh bo'yicha mutaxassis bilan maslahatishga kelgan yosh er-xotinlar to'y kunlaridan boshlab boshqa yilni nishonmaydi. Ammo yangi turmush qurganlar allaqachon janjallar odat tusiga kirganini anglashadi. Faqat 8 oy ko'zga ko'rinmas, 19 yoshli kelinchakni ko'z yoshlarini yashirgan bugungi ayoldan ajratib turadi. Men nikohni bunday tasavvur qilmagan edim, deydi Shahnoz. Uning eri Rustam ham asabiylashadi va xafa bo'ladi. Shahnoz to'ydan keyin darhol o'zgarib ketdi, deydi u tushkunlikka tushib. To'ydan oldin biz bir-birimizni tushunardik. Dunyodagi hamma narsa haqida gaplashishimiz mumkin edi, lekin biz to'ydan keyin hammasi tubdan o'zgardi. Men u bilan bu haqda gaplashmoqchi edim, lekin u tinglashni xohlamadi. Hayotimizda hech qanday o'zgarishlarni amalga oshirib bo'lmaydi. Men qandaydir tarzda hayotimni boshqacha tasavvur qilgan edim, deydi. Xo'sh, aytingchi, bu yosh er-xotinning orzulari nima buzdi? To'ydan oldin ularning har bir uylanish haqida o'z tasavvuriga ega edilar. Rustam o'zini ishonchli er, ya'ni oila boshlig'i rolida ko'rdi. Uning tasavvurida doimiy sevgi sahnalari tasvirlangan. U nikohda yashiringan deb ishongan zavq va mamnuniyat haqida orzu qilardi. Uning tasavvurida u ko'p marta bu manzarani tasavvur qildi. Va Rustam rozi so'zini aytishi bilanoq u uzoq mashqlar qila boshladi. Uning ssenaristda sevimli rafiqasi bo'lgan va u rol uchun Shahnozani tanlagan. Ammo u Rustamning ssenarisini bilmas edi. Shuning uchun u tayinlangan rolni Shahnoz Rustamning uyida emas, balki tabiiyki. Qarang, har bir inson nikoh so'zini eshitganda qandaydir bir xayoliga boshqa narsalarni tasavvur qiladi. Mana ikki yoshimiz ham o'zining qandaydir o'z ssenariy bo'yicha yashashgan. U boshqa bir qahramonning obraziga ko'nikib qolgan. Umuman Rustamning uyida emas, balki tabiiy. Uning ssenariysi juda boshqacha edi, chunki uni boshqa kimdir yozgan. Ammo umuman Rustam emas. Bu erta bolalikdan bugungi kungacha bo'lgan xotiralar to'plamidan iborat edi. Rustamning otasi eski urf-odatlarga rioya qilgan va uyda yuqori hukmronlik qilgan. Ona otasiga bo'ysundi va erining 5dan 1ida edi. Rustam va uning aka-ukalari tezda onasi ularni jazolasa, ota ularning yonini olib, ularni ishonchli himoya qilishni tezda anglab yetdilar. Va agar u ba'zida otasiga e'tiroz bildirishga jasorat topsa, uning yuziga qarab qo'yib, bu haqda boshqa gaplashmaylik deb aytishiga kifoya edi va u indamay qolar edi. Rustamning nikoh haqidagi fikrlariga boshqa ko'p narsalar ta'sir qildi. Televizor va kitoblar, amakilari, o'qituvchilari, cherkov va boshqalar. U umr bo'yi turmush o'rtog'i nima bo'lish kerakligi haqida bexosdan ma'lumot to'plangan. Shu bilan birga u xotinining o'zini qanday tutishi haqida aniq tasavvurga ega edi. Uzun va ingichka Shahnoza o'zining idealiga faqat tashqi tomondan mos keladi. U ixtiroz bilan ko'r bo'lib, boshqa muhim farqlarni sezmadi. 8 oy davomida Rustam va Shahnoza mutaxassislar bilan maslahatlashib, noumidlikka deb atagan narsalarni yo'q qilishga harakat qilishdi. Mos kelmaslik. Agar biror bir kishi ikkinchisi tushunishni istamasa, har qanday er-xotin mos kelmasligi mumkin. Yoshlarda ham xuddi shunday bo'ladi. Ular qanday qilib uchrashish, parvarish qilish va hatto umr yo'ldoshini tanlashni bilishmaydi. Ularning bor bilimlari baxtsiz egasidir. O'zlari uchun bu konuslarni tayyorlashadi, umid qilishadi, orzu qilishadi va hamma narsani qandaydir tarzda boshqarishni so'rab ibodat
qilish uchun bu shunchaki ularga nimaga qodir emasligiga tushunib yetishmaydi. Xo'sh, nega ko'p nikohlar buziladi? Bunga sabab ko'p. Ayniqsa 21-chi asrda. Ammo asosiy yomon tayyorgarlikdir. Oilaviy hayotim xavf ostida bo'lgan juftliklar bilan muloqot qilsam, rahm, shafqat va umidsizlik meni yengib chiqadi. Hamdardlik, chunki ular baxtli bo'lishlar uchun nima kerakligi haqida tasavvurga ham ega emaslar. Umuman olganda, ushbu vaziyatning murakkabligi, to'liq bilmasliklari sababli bu juda zerikarli bo'lib chiqadi. Bunda johillikning gullab yashashiga imkon beradigan ijtimoiy mensimaslik haqida o'ylaganimizda, biror bir narsa o'zgarguncha yana qancha odamlarning hayoti buzilishi haqidagi fikr meni dahshatga soladi. Aziz do'stlar, albatta bu ko'p uchraydigan hol. 2 yosh turmush qurishadi. Lekin ular tushunishmaydiki, uchrashib yurgan mahal paytlari umuman inson boshqa-boshqa bo'ladi. Va ular oila qurishganida o'sha 2 inson umuman boshqa insonga aylanishadi. Chunki siz uchrashib yurganingizda siz bir-biringizga ehtiyotkorlik va sevgi ko'zi bilan qaraysiz. Lekin oilada esa sizda ota-ona bo'ladi. Va mana shu uy yumushlar, ovqat, kir, yu, ayollarimiz mana shu tomonlamani o'ylashmaydi. Nikoh bu umuman ajoyib narsa. Bu nafaqat uy yumushlari, nafaqat mana Rustam aytganda men bunday tasavvur qilmagan edim deb. Ular umuman tayyorgarlik ko'rishmagan mana shu nikohdan o'tish uchun. Nima uchun? Va men o'ylaymanki, sizlar qo'shilasiz meni fikrimga. Mana shunday yoshlarimiz uchun tayyorgarlik darslaridan o'tishsa, ajralish bu kamayib qoladi. Va albatta, lekin biz aytamiz, ilgari bizning ota-onamizning hech qanday darslar, hech qanday maslahatsiz ular turmush qurishgan deb. Albatta, bu ham to'g'ri. Aziz do'stlar, afsuski mana shu alfozda men sizlar bilan xayrlashib qolaman, chunki bizning dasturimizga biroz vaqt chetlatilgan, ammo lekin umid qilamanki, siz bizni tark etmaysiz, chunki oldinda sizni qiziqarli va foydali dasturlar kutib kelmoqda. Xayr, sog' bo'ling, baxtli bo'ling. Har kuni har xil kasbdagi odamlar bilan sirlashish va bo'lishish. Sevgi, rashq, munosabat. Bularni hammasi dil izhori rubrikasida. Mana aziz radio tinglovchimiz, bizning go'zal va foydali va chiroyli dasturimiz yakunlanib bormoqda. Sizlarga birozgina maslahat berib o'tmoqchi edik. Bir-biringizni seving. Qadringizga yeting. Va erkalang albatta bir-biringizni. Va sizga juda ham chiroyli va mustahkam munosabatlar tilab qolamiz albatta. Sevgilingiz doimo yoningizda bo'lsin. Mana shu borada sizlar bilan xayrlashib qolamiz. Xayr. Hayotning noni. Qiziqtirgan savollar va javoblar. Buning hammasi Ko'ngil uchun oziqa rubrikasida. Assalomu alaykum aziz va qadrdon radio tinglovchimiz. Dasturimizga xush kelibsiz. Bizni tanlaganingizga sizdan minnatdormiz. Va keyingi bizning mavzuimiz diniy masalasiga kelib chiqadi. Albatta, hayot davomida bizni ko'plab qiziqtirgan savollar bordir. Va mana shu savollarga qayerdan javob olsam ekan deb o'ylanib chiqamiz. Yoki hayotning ma'nosi nimada deb o'ylanamiz. Mana shunday dasturlar o'ylaymanki, sizga foyda bo'ladi deb. Aziz do'stlar, bugungi bizning mavzuimizning nomi Vahiy kitobining
ochilishi. Ya'ni bu muqaddas kitobda shunday deb yozilgan, vahiy kitobning bizga bo'lgan buyuk sovg'asi deb. Albatta, mana shunday kitobni eshitib, quloq solib, e'tiborli bo'lsak, biz o'zimizning qiziqtirgan, hayotning ma'nosini tushuntirgan, bizni kelajakda nima kutayotganini mana shu kitobdan bilib olamiz albatta. Va Xudoim bizga qanday rejalar ochgan, bizga qanday kelajak kutayotganini aynan mana shu kitobda yozilgan va bizga mana shu kitob orqali Xudoim bizga aytib bergan. Keling aziz do'stlar, mana shu kitobni e'tiborli va yaxshilab quloq solib va chuqurroq nazar solaylik shu muqaddas kitobga. Assalomu alaykum aziz radio tinglovchilar. Dasturimizga xush kelibsiz. Aziz radio tinglovchilar, biz sizlar bilan Ko'ngil uchun oziqa degan dasturni boshlagan edik. Va biz bu dasturlarda muqaddas kitobdagi vahiy kitobning ochilishi haqida gap ketgan edi. Va bugun biz sizlar bilan o'tgan galgi dasturimizning davomini eshitmoqchimiz. Muqaddas kitobda Doniyor 8-bob 12-she'rida shunday deyilgan. Ushbu kichkina shohning qudratli harakatlari haqida aytilgan ekan. Haqiqatni yer yuziga otish haqqi harakat qiladi va omadli bo'ldi deb. Shunday qilib, Eski Rim imperiyasining xaroblarida diniy hokimiyat paydo bo'ladi. Avvaliga u ahamiyatsiz bo'ladi, lekin keyin u juda kuchli bo'ladi. U hatto Xudoning qonunini o'zgartirishga haqqli ekanligini da'vo qiladi. Qanday qilib shanbadan yakshanbagacha o'zgarish haqiqatdan ham sodir bo'ldi? Mana shunday bir savollar bo'ladi. Bu tarixdan qanday sodir bo'lgan deyiladi. Shanba kuni o'zgarishi vaqt o'tishi bilan asta-sekin sodir bo'ldi. Bunga turli xil ijtimoiy va diniy omillar sabab bo'lgan. Doktor Jon Itti 561-betdagi Injil ensiklopediyasida ushbu o'zgarish mohiyatini tushunishga yordam beradi. Injil ensiklopediyasida 561-betda Jon Yadi shunday deyilgan. Shanba tinchlik degan iborani so'zi. Yakshanba inglizcha quyosh kuni. Bu g'ayriyahudiylar tomonidan haftaning birinchi kuniga berilgan nom. Chunki bu kun quyoshga sig'inadigan kun edi. Misr, Bobil, Fors va Rimda quyoshga sig'inish keng tarqalgan edi. 4-asrda Rim imperatori Konstantin quyoshga sig'inishga qat'iy sodiq edi. Tanlaganlarga u hatto quyosh xudosining tasvirini ham zarb qilingan edi. U ham katta muammoga duch keldi. Rim davlati choklarni yorib yubordi va Konstantin o'z imperiyasini birlashtirishni xohladi. Qanday qilib Konstantin o'z imperiyasini birlashtirdi degan savol keladi. Konstantin uning fikriga ko'ra ajoyib g'oya bo'lgan narsani taklif qildi. Nega imperiyani yakshanba ibodat marosimini atrofida birlashtirishimiz kerak degan savol paydo bo'lgan. 361-yil imperatorning farmoni. U aytadi: Quyoshli kunda barcha ma'murlar va barcha shahar aholisi dam olsin va barcha do'konlar yopiq bo'lsin deydi. Konstantin yakshanbani quyoshning sharafli kuni deb atadi. U barcha do'konlar yopilishi mumkin deb e'lon qilindi. Imperiyaning birlashtirish uchun Konstantin birinchi yakshanba qonunini chiqardi. Konstantinning davrida cherkov va davlat majusilarning xristianlashtirish va imperiyani birlashtirish uchun birlashtirdi. Rim hokimiyati va Rim katolik cherkovi birlashtirdilar. Mana, haqiqat ham aql bovar qilmaydigan hayratlanarli bayonot. Katolik dunyosi jurnalida 1994-yilda mart 8-9-bet Quyosh butparastlikning asosiy xudosi edi. Dar haqiqat, quyoshda ulug'vor shohona narsa borki, bu Isoning munosib timsoliga haqiqat quyoshiga aylanadi. Shunday qilib, ushbu mamlakatlardagi cherkov shunday degan. Bu qadimiy butparast nomini saqlang.
u muqaddas bo'lib qolishi kerak. Shunday qilib, ular bag'ishlagan butparas quyosh kuni Isoga bag'ishlagan masihiylarning quyosh kuni bo'ldi. Bu qaror qanday sodir bo'lganligini ko'ryapsizmi? Yakshanba kuni cherkovga qanday kirganini ko'ryapsizmi? Mana aziz do'stlar, ta'qiblardan qochib masihiylar bir necha yuz yil davomida yahudiylardan ajralishga harakat qilishdi. Yakshanba asta-sekin masihning tirilishi tufayli ulug'lana boshlaydi va asta-sekin cherkov rahbarlari muqaddas kitob shanbasi o'rniga yakshanba kunini butparast quyoshga sig'inuvchilar foydasiga o'tkazishni boshladilar. Konstantin o'z imperiyasini birlashtirishganini istagan. Rim katolik cherkov rahbarlari esa butparastlarni qabul qilishni xohlashgan edi. Yakshanba har ikkalasi uchun munosib davoga aylandi. Shuning uchun muqaddas kitobda shanbani Rim katolik cherkovi va davlat hokimiyati tomonidan o'zgartirilgan. Xudo uni o'zgartirmagan. Masihning shogirdlari uni o'zgartirmagan. Iso ham uni o'zgartirmagan. Shuning uchun Laodikeyadagi ekonomik cherkov kengashi birinchi Bibliyadagi, ya'ni muqaddas kitob shanbaga rioya qilish taqiq qo'ydi. U yerda Rim katolik uchrashib, nima bo'lganini ko'rishdi. 325 million avvalgi Laodikeya sobori. Masihiylar hatto harakat qilmasliklari kerak, ya'ni shanbaga rioya qilmasliklari kerak va shanba kunida ishlamasliklari kerak. Ammo ular ayniqsa Hazratimizning kunini sharaflash kerak va agar iloji bo'lsa, masihiylar shu kuni biron bir ish qilmasliklari kerak. Agar ular ishlarsa, ularni masihdan chetlashtirish kerak deydi. Mana bu cherkov sobori u Konstantin boshlanganda Rim hokimiyati bilan birlashdi. Va biz shanba kunining hokimiyatini yakshanbaga o'tkazamiz deb aytdi. Bu imperiyani birlashtirdi va bizni yahudiylardan ajratib qo'ydi. Aziz do'stlar, mana shu alfozda biz dasturimizni yakunlaymiz. Bizning dasturimizga biroz vaqt chetlatilgan. Lekin bizni tark etmang. Oldinda sizlarni undan-da qiziq va foydali dasturlar kutib kelmoqdalar. Xayr, omon bo'ling. Afsus. Hamma yaxshi narsaning ham yakuni bo'ladi degandek, bizning foydali va qiziqarli dasturlarimiz ham yakunlanib qoldi. Va men umid qilamanki, bizning dasturlar sizga ozgina bo'lsa-da maslahat berdi, foyda berdi va sog'liq borasida ayniqsa sizlarga foydali bo'ldi deb. Va siz bizning maslahatlarga amal qilasiz deb. Albatta, keyingi dasturlarda undan-da qiziqroq, undan-da foydaliroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Undan-da qiziqroq ko'rsatuvlar sizlarga hadya etishga harakat qilamiz. Bizni tanlaganingizga albatta sizlardan minnatdormiz. Sizlarga baxt, omad va sog'liq tilab qolgan holda mana shu alfozda sizlar bilan xayrlashib qolamiz. O'zingizni ehtiyot qiling. Sog' bo'ling. Omad sizga. Xayr.